Study uz loyihasiga xush kelibsiz. Bugun biz Pythonning tuples haqida gaplashamiz. Tuples demak shunday funksiya, uni ichidagi qiymatlarini o'zgartira olmaymiz. Undan oldingi darslarimizda biz Pythondagi ro'yxatlar tuzdik va ro'yxat ichidagi qiymatlarni o'zgartira oldik. Lekin tuplesda o'zgarib bo'lmaydi. Misol uchun, demak tuple bir teng, demak tuples yarim aylana shaklidagi qovus ishlatiladi. Demak, jingalak qovus emas, curly brackets, ya'ni jingalak oldingi demak dictionary uchun biz dictionary tuzish uchun jingalak qovus deyiladi, curly brackets. Bu esa demak oddiy brackets, oddiy qovus yoki yarim aylana shaklidagi qovus. Va u yerga misol uchun biz do'konga boradigan ro'yxatni yana bir ishlatsak bo'ladi. Misol uchun biz ichiga uni oddiy qilganda oddiy qo'sh tirnoqni ishlatamiz. Nok, olma va misol uchun olma, apelsin. Demak, bir demak bizning mana ro'yxat. Agar esingizda bo'lsa ro'yxatda demak kvadrat, yarim kvadrat qovusga qo'yib, soniga indeks qo'yib o'zgartirsa bo'lardi. Misol uchun nok o'rniga demak biz boshqa banan olmoqchimiz. Uning uchun biz misol uchun tuple bir esingizda bo'lsa demak biz yarim kvadrat shakldagi qovus ishlatib demak nok yoki 0, ya'ni tuple birdagi 0 demak nok, demak uni nokka demak 0 indeksdagi nokka demak biz bananga almashtiramiz. Tuple 1 0 0 teng demak banan. Demak tupda yana eslatib o'taman, tupdagi demak ichidagi qiymat o'zgarmaydi. Tuple demak bir-biriga qo'shsa bo'ladi, ikkita ro'yxatni bir-biriga qo'shsa bo'ladi yoki lekin ichidagini qiymatini almashtirib bo'lmaydi. Shu tuple bilan demak oddiy ro'yxatni farqi shundan iborat. Misol uchun tuple ichidagi 0 dan birgacha indeksni so'rasak bo'ladi. Misol uchun tuple 1 0 2.1 desa, demak nok berdi. Yoki 2 qilsa nok va olma, 3 qilsa hammasini demak ro'yxatdagi har bir qiymatni berdi bizga. Endi biz demak tuple 2 demak teng 2 5 deylik, 2 4. Tuple 3 demak tuplarni bir-biriga qo'shsa bo'ladi. Tuple 1 qo'shuv tuple 2. Demak biz qayerdadir xato ketdi bizda. Demak unaqa qilishda demak biz tuple 2 bor, tuple 1 bor. Tak. Qayerda xato ketdi? Tuple 3. Demak tuple 3, tuple 1 qo'shib tuple 2. Demak tuple 2. Tepaga chiqamiz. Demak xatomizni topamiz. Tuple 1 demak qo'ydik. Demak tuple 1ni tuple 2 ga biz demak yarim kvadrat berdik. Tuple bilan demak ro'yxatni bir-biriga qo'shdik. Biz tuple 2 ni demak yarim aylana shaklga ham qo'yishimiz kerak. Buning uchun biz tuple 2 demak yarim aylana 1
3 + 4. Va endi tub 3 tub 1 ga tub 2 ni qo'shamiz. Tub 1 ga qo'shamiz tub 2 va tub 3. Demak, tub 1 ni tub 2 ga qo'shdik. O'shanda demak tublarni yarim aylana shaklidagi demak tublarni bir-biriga qo'shsak bo'ladi. Yoki demak o'chirib tashlay bo'ladi. Delete demak funksiyasi bilan delete tub 1 ni o'chiramiz va tub 1 ni topamiz. Tub 1 yo'q. Demak, tub 1 ni o'chirib tashladik. Va hokazo. Yoki tub 2 dagi nechta qiymati bor? Buning uchun biz nima ishlatamiz? Len ishlatamiz. Length demak tub 2 va tub 2 demak qiymat 3 ta. Yoki tub esingizda bo'lsa, ro'yxatlar bir-biriga ko'paytirsak bo'ladi. Misol uchun tub teng demak yarim aylana shakl qovus yo'q. Demak salom qo'yamiz va tub ko'paytiruv misol uchun 101 marta va salom degani 101 marta ko'paytir. Demak tub qo'shamiz, ayiramiz, lekin ichidagi qiymatni almashtira olmaymiz. Shu demak tub bilan oddiy ro'yxatni demak farqi shundan iborat. Demak Python darsimizni kuzatib borishingizni demak tavsiya qilaman va keyingi darslarda ko'proq demak Python haqida o'rganib boraveramiz. Sog' omon bo'ling.